Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Bugun yakshanba kuniga Jahon bozoridan video обзор imizni boshladik. Sizlarga komod, sandiqlarni video обзор ini qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, подписка tugmasini bosib qo'yishingizni so'raymiz. Sizlarga video qo'yganimizda xabari borib turadi. Kichkina mehnatimizni qadrlab, qo'ldan kelgancha layk tugmasini bosib, kommentariyaga o'z fikringlarni qoldiringlar. Akamiz bilan video обзор imizni boshladik. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Holingiz Charchamayapsizmi? Ishlayapsizlarmi? Charchamayapsizlarmi? Sizingiz, aka? Rahmat. Aka, ishlarimizni bir chekkadan, aka, narx navosini, доставка si qanaqa, materiali qanaqa, ishlarni tushuntirib bering, aka. Materiallar MDF material, tepa tag betlari. Bu sondiqni bolasi bu. Hozir Magnitli akani, Ha. magnitli Magnit. qulf kaliti bor. Ikkita bola chiqib bo'lyapti, bitta onasi. Uchta ekanda, komplektida. Ha. Taydi akrilli, beti akril. Ha, beti akrilli. Qimmatrog'imi? Ha, sal MDFdan qimmatroq. Xizmati lekin bir xil, aka. Xizmati bir xil, Xudo xohlasa. качество sida akril kuchliroq yuradi. Xo'p, ko'rishinglar mumkin. Mogullarimiz plastmassa, aka. Ha, quyma. Quyma. Ularning materiali MDF ishlangan. Ruchkalarni ko'rishinglar mumkin. Aka, buni narxi qanaqa, aka? Uchovsini komplekti. Uchosi 2 200 000 so'm. Доставка si qanaqa, aka? Andijon bo'ylab? Shahar ichi Shahar ichi. Доставка qilib beramiz, shahar Shahar ichi. ichi доставка qilib beramiz. Pastdagisichi, aka? Pastda 2,5 million, доставка qilib beramiz shahar ichi. Unisi akril, aka. Akrilli ham. Oyoqlarni ham ko'rishinglar mumkin. Качество кромка lari ham sovuq apparatda bosilgan. Xo'p. Кромка lar. Ancha-munchaga ketmaydigan, ko'chmaydigan кромка. Sifati. Краска lariga nomi qanaqa buni? Shampan краска. Shampan. Zaratskiy. Shampan. Xo'p, aka. Bularimizchi, aka? Bulari shu pastda akrilli sherigi молочный цвет, bu pudraligi. Pastdagi серый si. Bu tomonda hayteklar bor. Bunisini, aka, narxini aytib o'tgansiz. Narxi 2,5 million so'mdan akrillar. Ikkovsi ham 2,5. Доставка si Andijon shahar ichi. Shahar ichi bo'ylab. Xo'p. Bu tomonda bor. High-tech fasonda ishlangan. High-tech fasonda. Mumkin. O'ta качество. Bular komplekt yo'q, donalikmi, aka, bular? Komplekt shu. Uchtalik. Bular narxi qanaqa? Bu 2 million so'mdan. Mana uchovsi komplekt 2 million so'm. Million uchtalik mana pastda. Keyin bunisi mana. Bular, aka, размер ni ham aytib o'tsangiz yaxshi bo'lardi, aka. Размер lari bular 3 metrli uylarga tushadi. Uchosi. Bu kichkinamiz o'zi nechiga nechi? 86 ga eni 51. Kattasichi? 116 ga 51. Ranglarda mebelniy ranglar. Patinka qo'yadiganlari bu. Patinka qo'yadiganlarimiz. Mumkin. Качество si shu sonliqlariga tushadi bir xil. MDF materialli. Ilori. Tashqarilardan ham ko'ramiz. Xo'p, ana. Богатый ishlangan, Размер i katta bular. Размер i katta. O'rtasida полка si bor. Oyoqsiz yerdan boshlanadigan. Patinkalari ham 3 qavat qilingan. Xo'p, ustunchalar ishlangan. Tepa pastlariga juda go'zal. Buni rangi qanaqa rangda? Bunisi? Shampan цвет i ham. Мрамор ga shampan. Gold, ha. Pastdagi dub salomasi. Bunimiz narxi qanaqa, aka? 2,5 million so'm uchtasi. 2,5 million so'm, Andijon shahar ichi доставка. Доставка Xo'p, bekor. aka, bo'lmasa endi nomerlarimizni ham aytib o'tib 91lik 91lik 161 161 07 70 07 70 95lik 95lik 102 102 88 18. 88 18. Mana shu nomeriga pastda nomerlarni qoldiramiz. Yozib, Telegramdan yozib telefon qilishinglar mumkin bemalol. Kanalimizga obuna bo'lib, o'z fikringlarni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Yana sizlarga qanaqa mebel chiqarishimizni yozib qoldirsanglar, sizlarga qo'ldan kelgancha videolarni yoritib beramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.